Assalomu alaykum barchaga. Xudo xohlasa, Tabiiy nur korxonasi tomonidan ishlab chiqarilayotgan stol stullarimiz bitta Isuzu inshaalloh Jizzax viloyati, Jizzax shahar, shu yo'l bo'yi katta trassadagi filialimizga jo'nab ketyapti. Bularda краска lar Turkiyani порошковый, qirilmaydigan yaxshi краска ko'rib turibsiz. Hammasi Turkiya краска li. Lola, kreslo har xil ranglarni ko'rib turibsiz. Mana qizil, салатовый, oq, коричневый, har xillari. Yetib ichkarida lola fasonlarimiz va rotan stol stullarimiz yuklanadi hammasi. Доставка ga hech qanaqa to'lov qilinmaydi, yana manzilingizgacha inshaalloh bepulga yetkazib beramiz. Bunaqa qulaylik faqatgina Tabiiy nur korxonasida. Nomerlarimiz 91 899 29 93 nomerga telefon qilaverasiz. O'zbekistonni qayerdan bo'lishingizdan qat'iy nazar manzilingizgacha bepulga, tekin yetkazib beramiz. Bu tagliklari. Kreslo har xillari. Доставка ga hech qanaqa to'lov qilinmaydi inshaalloh, bemalol buyurtma berishingiz mumkin. Laminatlar qayerda? Yuklab yubordilarmi? Xudo xohlasa, yaxshi kunda, yaxshi soatda inshaalloh manzilingizgacha bepulga yetkazib beriladi. Buni коричневый rangimiz. Bu yarim tayyor holati, ya'ni betlariga o'sha kesib qo'yiladi inshaalloh lola fasonimizniki. Keyin bizani mahsulotlarimiz 100% garantiya beriladi. Mana bunaqa bukilgan joyini ko'rib turibsiz. Заводской apparatda bukkanmiz, sindirmasa, yana orqaga suyanganingizda, mana bu yerga o'tirib suyanganingizda shu joyi sinib ketmaydi. Shu yerga e'tibor berasizlar, bunaqa qulaylik faqatgina Tabiiy nur korxonasida inshaalloh. Bemalol buyurtma berishingiz mumkin. Rotanlarimiz ham har xili bor. Ko'pchilik narxini so'raydi. Narxi, siz bu videoni 1 yil yoki 5 yil, qancha yildan keyin ko'rishingiz mumkin. Pastda ko'rsatib qo'yilgan nomerlarimiz bemalol ishlaydi. Bemalol narxi so'rab telefon qilishingiz mumkin. Bizlarniki, xudo xohlasa, avval оптом markaz bo'lib chiqqan edi, endi inshaalloh Tabiiy nur korxonasi bo'lib chiqdi. Mana nomerlarimiz turibdi. Sababi Tabiiy nur brendini patentladik inshaalloh. Bularda ham har xil ranglar bor. Mana мокрый, коричневый, серый. Hollariga keladigan bo'lsak, hollarni mana tagida qo'shimcha stoli bor. Ya'ni mana bu pastiga oyna qo'yadigan bo'lsa, mana bu tarafiga non, choy, suv qo'ysangiz bo'ladi. Mana pastda мокрый niki. Ya'ni ikkitalik stol bo'ladi inshaalloh. Bunaqa qulaylik faqatgina Tabiiy nur korxonasida. O'sha aytganimdek, bu videomizga bitta like bosib, obuna bo'lib qo'yasiz. Xudo xohlasa, yaxshi kunda, yaxshi soatda inshaalloh manzilingizgacha bepulga, tekin yetkazib beriladi. Mana har xillari inshaalloh. Telefon qilsangiz, shu manzilingizgacha hech qanaqa доставка ga to'lov qilinmaydi. Ya'ni bepuliga, tekin yetkazib beramiz. Bittasi bilan tagliklari, ya'ni stulni tagliklari. Trubalarimizga ham behijolat qalin bo'lgan inshaalloh. Turbalar ishlab chiqarish joyimiz. Bunaqa joyimiz ham 3 ta 4 ta bor. Bu bitta filialimizdagi bu. Bu yerda ham bolalar ishlaydi. Bizada endi joy, katta joylar yo'q. Inshaalloh shunaqa sexlardan qilib 4 ta 5 ta qilingan. Mana краска lanmagan joyda mana ko'rishlaring mumkin. Канточка dan qilingan. Ya'ni канточка uncha muncha yo'q qo'yavermaydi ana. Сварка qilinmagan holatini ham ko'rishingiz mumkin. Bularda ham shu bukilgan joylarni заводской apparatda bukkanmiz, ya'ni sindirmasdan. Hammasini доставка si bepul, ya'ni Tabiiy nur korxonasidan ishlab chiqarilayotgan har qanaqa mahsulotni buyurtma berishingiz mumkin. Manzilingizgacha bepulga, tekin yetkazib beramiz. O'sha aytganimizdek, yana shu bukilgan joyini o'sha sindirmasdan bukilingan. Xudo xohlasa, yaxshi kunda, yaxshi soatda inshaalloh manzilingizgacha bepulga, tekinga yetkazib beramiz. Bu videomizga bitta like bosib, obuna bo'lib qo'yaverasiz. Xudo xohlasa, inshaalloh sifat, качество siga garantiya beriladi. Rotanlarimizga 5 yillik garantiyasi bor.